Assalomu alaykum, Biruni 24 TV podpechilari. Ana shu ko'rib turgan metan zapravkaning zapravochniy kolonkalari sotiladi ekan do'stlar. Komplekt ekan. Kompressor, sampressor ish qilib, hamma oborada jinasi bor ekan. Men kontrolda yozibdi, hali ishlamagan do'stlar bular. Avvalgi chiqqanlari qanday kelgan bo'lsa shunday yotibdi mana konteynerda. Ishlatajak bo'lganlar buni hozir atmen bo'lgan, shunga endi sotajak bo'lyotir. Metan zapravka bu metan bo'lgan. Yani ko'rib turgan bo'lsangizlar u tuvirgacha qo'yilgan. 10 dona. 10 dona ekan do'stlar. Kompressor nesi bor dedi, hamma narsasi bor dedi. Polni borib o'rnatib ishlatadigan qilay ekan do'stlar. Hamma narsasi bor ekan. Shabboz ofida turibdi do'stlar, kelib ko'rishlaringiz mumkin agar qiziqsangizlar. Bahalari kelishgan narxda ekan do'stlar. Telefon nomerlari ekranda yoziladi, zo'ng aytib kelaverasizlar. Konteynerda turibdi.